Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar, siz Mahalla telekanalini tomosha qilyapsiz. Efirda Minbar talk show'si. Azizlarimiz, demak biz har bir Minbar talk show'si sonida juda muhim bo'lgan, dolzarb bo'lgan mavzularga murojaat qilamiz va men ayni paytda teletomoshabinlarimizga va ekspertlarimizga bir savol bilan murojaat qilmoqchiman. Har bir mamlakatni dorug'ini qaysi soha yo'nalish dunyoga tanitadi? Albatta, barchangiz turlicha javob berasiz. Fan, ta'lim, madaniyat, sport deya javob berasiz. Lekin mana shu yo'nalishlarning har birida ilm fan yotadi. Demak biz ayni shu sohalarning mohiyatini bilmasdan turib, bu sohada muvaffaqiyat erisha olmaymiz. Tarixga nazar tashlasak, buyuk bobokalonlarimiz Mirzo Ulug'bek, Al-Farobiy, Al-Biruniy kabi bobokalonlarimizning qilgan ishlari, kashfiyotlari bilan biz chin ma'noda faxrlanamiz. Va o'sha tarixda yana bir muhim katta bir obyekt bo'lgan Ma'mun akademiyasi va mana shu akademiyada ham juda katta tadqiqotlar olib borilgan. Albatta, asrlar o'tsa ham ki bu tadqiqotlar bizni hayratga solaveradi. Lekin faqatgina hayratlanish, faxrlanishni o'zi yetarli emas. Bugun biz ana shu ajdodlarga munosib avlod bo'lishimiz kerak. Demak, bugungi mavzumizni men mamnuniyat bilan e'lon qilaman. Demak, bugun ilm fan sohasida bo'lib o'tayotgan yangiliklar, ilm fan egalarining bugungi kunda qilayotgan ilmiy izlanishlari va bu soha doirasida qanday muammolar bor, to'siqlar nimalardan iborat? Ayni shu mavzu bo'yicha fikrlashamiz, mulohaza yuritamiz. Dunyo olimlaridan kimlarni taniysiz? Dunyo olimlaridan Abu Ibn Sino taniyman. Keyin Abu Rayhon Biruniy. Dunyo olimlaridan endi o'tgan olimlarni Einstein nihoyatda katta ahamiyatga ega bo'lgan kashfiyotlar qilgan Curie'lar. Dunyo olimlaridan Abraham Biruniy, Ibn Sino. Ko'p olimlarimizdan Muhammad bo'ldi. Einstein. Keyin Newton. Keyin Mendeleyev bor davri jadval yaratgan asosan shu olimlarni taniyman. Newton. Mendeleyev, o'shalar yana boshqalar. Dunyoda juda katta fizikada katta o'zgarish qilgan Einsteinni bilaman. Bernoulli, butun Bernoullilar nimasi sulolasi bor, matematika sohasida juda katta ilmiy ishlar qilgan Lagrange, Legendre va boshqa olimlar juda ko'p. Lekin mana shu olimlarni ishlarini, olimlarimizni qilayotgan ishlarini, qilgan ishlarini ko'proq targ'ibot qilish kerak. Dunyo olimlaridan, masalan, dunyoga taniqli o'zimizda Yorqin Xolmatovich To'raqulovni taniyman. Ular biokimiyani O'zbekistonda targ'ib qilgan. Einstein tanimiz. Yana Newtonni bilamiz. Shu olimlar: Isaac Newton, Galilei, Alisher Navoiy, Qofir G'ulom. Avvalambor barchangizga tashrif uchun minnatdorlik bildiraman va studiyamizdagi ekspertlarimizga ilk savol bilan murojaat qilaman. Husniddin aka, aynan sizga. Mana olim deymiz, olima deymiz, to'g'rimi? Ularning mana shu jamiyatda o'zining maqomi bor. Va bu so'z har birimizga tushunarli bo'ladi. Demak, ilmiy ish bilan shug'ullanadigan bir vakil. Bugungi kunda zamonaviy olimlar qanday status darajaga ega? Avvalambor rahmat savolingiz uchun. Men bitta narsani ta'kidlab o'tmoqchiman. Zamonaviy olim chet eldagi o'sha fan sohasidagi yetakchi olimlar bilan hamkorlik qilish shart. O'sha hamkorlikda qilingan ilmiy tadqiqotlar asosida mana shu fanning oldi frontida har doim ilmiy faoliyat olib borish imkoniyatini beradi. Mana oxirgi 5 yilda mamlakatimizda juda keng islohotlar amalga oshirildi ilm fan sohasida. Ilm fanni moliyalashtirish 4-5 barobar oshdi. Ilmiy tadqiqotlar loyihalari innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan har doim oyma-oy moliyalashtirib borilmoqda. Ilmiy xodimlarimizni mana fan doktorlari, fan nomzodlarining oyligi o'rta hisobda 3.5-4 barobar oshdi 2016 yilga qaraganda. Endi men o'zimizni mana fizika texnika instituti misolida bitta narsani aytmoqchiman. 2016 yilda bizani institut olimlari mana nufuzli Web of Science hamda Scopus bazalariga kiruvchi xorijiy jurnallarda 25 ta maqola chop etgan bo'lsa, mana o'tgan yili 21 yili
ilmiy xodimlarimiz 52 ta maqolani Web of Science hamda Scopus'ga kiruvchi nufuzli ilmiy jurnallarda chop etishdi. Natija qanday bo'lyapti? Natija yaxshi bo'lyapti. Chunki mana bu Web of Science'ga kiruvchi jurnalga har bitta ilmiy natijani chop qilib bo'lmaydi. İlmi natija yangi bo'lish kerak. İlmi natija xalqaro fan hamjamiyati tomonidan, retsenzentlar tomonidan qabul qilinish kerak. Tan olinish kerak. Qancha mana shu Web of Science Scopus'da O'zbekiston olimlarining maqolasi ko'p bo'lsa, shunchalik O'zbekiston fanini jahonda nufuzi yuqori bo'ladi. Yana bittana aka, aynan so'zingizni bo'ldim, qarang, mana shunday imkoniyatlar yaratilyapti, mablag'lar ajratilyapti. Xorijda maqolalar e'lon qilinyapti, lekin aholini, fuqaroni bir nazar bilan qaraydigan bo'lsak, bu soha rivojlanmayotgandek ko'rinyapti nazarimizda. Sababi nimada deb o'ylaysiz? Yo, men bunaqa aytgan bo'lmasdim. Masalan, yana fizik texnik institut misolida bitta narsani aytmoqchiman. Mana 2021-yilda ilk bor institutimiz tarixida milliy radonometr ishlab chiqildi. Bu milliy radonometr shunaqa uskunaki, onlayn rejimda radioaktiv radon konsentratsiyasini turli shaxtalarda, suvda, yerda o'lchash imkoniyatini beradi. Siz bilasizki, mana bu radioaktiv radon muammosi juda katta. Ayniqsa yopiq inshootlarda radioaktiv radon to'planib qolishi mumkin. Bu sog'liqqa ta'sir qilinadi. Bugun foydalanilyaptimi aynı shu kashfiyotdan? Albatta foydalanyapti. Mana o'tgan yilning o'zida 3 ta shunaqa radonometrni biz xo'jalik shartnomasi asosida Olmaliq kon metallurgiya kombinatiga yetkazib berdik. Avgust oyida Olmaliq kon metallurgiya kombinati xodimlari hozir o'sha Olmaliq kon metallurgiya kombinatini yopiq shaxtalar obyektlarini radiatsion monitoringini amalga oshiryapti. Ikkinchi jihati shuki, mana shu milliy radonometrga institut tarixida ilk bor bize O'zbekiston Davlat Standart Agentligining sertifikatini aldık. Bu juda katta narsani anglatadi. Çünkü bu sertifikat bilan bize radonometrimizni ochiqdan ochiqqa mana shu O'zbekiston va xorijiy kompaniyalarga sotishimiz imkoniyati yaratildi. Mana shu oyning boshida yana bitta olamshumul voqea bo'ldi bizning institutimizda. Akademik Behzod aka Yo'ldoshev rahbarligidagi yuqori energiyalar fizikasi sohasidagi olimlar guruhi ilk bor 8 kvarkdan iborat qisqa yashovchi zarrachani kashf qilishdi. Bu zarracha mana yadroviy yadro-yadro to'qnashuvlarida hosil bo'ladi. Demak, buni ahamiyati shundaki, bu kashf etilgan zarracha haqida ma'lumotlar, natijalar nufuzli World Scientific nashriyot uyining nufuzli International Journal of Modern Physics e Nuclear Physics jurnalida chop etildi. Demak, bu kashfiyot ham dunyo hamjamiyati olimlar tomonidan tan olindi. Bu yangilik, yangi zarracha kashf etilgani to'g'risidagi yangilik ham ko'pgina ommaviy axborot vositalari tomonidan yoritildi. Juda yaxshi. Shahnoz opa, sizga murojaat qilmoqchiman. Bugungi kun nuqtai nazaridan statistikaga murojaat qiladigan bo'lsak, aynan qaysi oliy ta'lim tizimi umuman mana shu ilmiy kashfiyotlar bo'yicha qoniqarli deb ayta olasiz? Innovatsion rivojlanish vazirligi faqat oliy ta'lim muassasalaridagi ilmiy tadqiqotlarni emas, balki Fanlar akademiyasi, ilmiy tadqiqot institutlari va boshqa hattoki xususiy korxonalarni tomonidan amalga oshirilayotgan ilmiy tadqiqotlarni ham qo'llab-quvvatlaydi va ularni moliyalashtiradi. Mana faktlarga e'tibor beradigan bo'lsak, ayni paytda vazirlik tomonidan 671 ilmiy faoliyatga oid davlat dasturlari doirasida loyihalar moliyalashtirilmoqda. Bu umumiy 960 milliard so'mni tashkil etadi. Bu juda katta ko'rsatkich. Albatta, oxirgi yillarda prezidentimiz tomonidan va qolaversa shu sohaga ko'rsatilayotgan e'tibor tufayli deb bilaman. Ilmiy faoliyatga oid davlat dasturlarini tahlil qiladigan bo'lsak, oxirgi yillarda ham ilmiy tadqiqot institutlari ham oliy ta'lim muassasalari tomonidan olimlarimiz tomonidan yangi tashabbuslar, ya'ni iqtisodiyot tarmoqlari va ijtimoiy hayotning dolzarb muammolarini ilmiy yechimiga qaratilgan loyihalar taqdim etilmoqda.
Ve bunda albatta ko'proq ko'rsatkich garchi Fanlar Akademiyasi ilmiy tadqiqot institutlari hisobiga tosh bossa-da, lekin oliy ta'lim muassasalarimiz tomonidan ham yangi-yangi g'oyalar berilayotgani bizni albatta xursand qiladi. Mana oxirgi yillarda oliy ta'lim muassasalarida o'qitish tizimini yangilash ham dolzarb muammoga aylandi. Chunki bugun biz globallashuv asrida oliy ta'lim muassasalarida ta'lim sifatini ko'tarmas ekanmiz. Kelajakda olim yetishtirish yoki bo'lmasa olimlarni yetishib chiqishi shubha ostida qoladi. Shu bois oliy ta'lim muassasalarimizdan kelayotgan takliflarni aksariyati shu ta'lim sohasida yangi islohotlarni amalga oshirishga, sohadagi muammolarni yechimini ta'minlashga qaratilgan. Juda yaxshi fikrlaringizni davomi o'laroq mana xalq orasida yuramiz jurnalistimiz baribir ular aytadi juda katta imkoniyatlar yaratilyapti hamma sharoit bor lekin bugun nega o'sha beruniylar al-farobiylar yetishib chiqmayapti to'siq nima degan savollar bo'ladi. Mana shu savol ochig'i meni ham juda uzoq vaqtdan beri qiziqtiradi. Haqiqatan ham nega bizdan tibbiyotni asoschisi Ibn Sino hazratlari chiqqan deb Algebra'nın otası Al-Xorazmiy çıkan deyip, ya ki bütün Qomusiy Allama Biruni çıkanlar deyip, cüda çıraylı geplerini gapiramiz, nega ularını izdoshlari yok? Nega o az gene bir şeyim şularını bir davamçıları kuzga taşlanmaydı? Degen bir nimani o'ylayman da. Bütün ming yıllık tarih devamında bitti Ibn Sino Hazretleri çıkan bo'lsalar, balki ularını ilmi maktabını qaysi bir yo'nalishi saklanıp kelayotgandir. Yoki qaysi bir retseptlari xalq orasiga yoyilib, qaysi bir uni izdoshlari tomonidan davom ettirilayotgandir. Yoki bo'lmasa Ibn Sino bobomiz tarixda bitta o'zi yakka shaxs bir qoyadek bir chiqqan bo'lsalar, qani u kishining konkurentlari bo'lganmikan? Ya'ni ular keng qamrovli bo'lgan, juda ko'plab sohalarni bilgan, to'g'rimi? Qanday bir ilmiy muhitdan yetishib chiqdilar? Bu haqda ham o'ylashimiz kerak. Demak, muhit bo'lgan. Ibn Sino bobomizni dunyoga shu mashhur olim bo'lib yetishlarida muhit bo'lgan, sharoit bo'lgandir, qo'llab-quvvatlangandir. Hozir ham ana shu hamma sharoit bor, qo'llab-quvvatlash bor, sharoit bor, pul bor. Nima to'sqinlik qilyapti? Endi hattoki mana shu fikrimni isboti sifatida deb o'ylayman. O'tgan yili muhtaram prezidentimiz ham qaysi bir yig'ilishda aytdilar, bizdan Ibn Sino bobomiz chiqqanlar kun nega shu kishini o'g'itlarni esga olmaysizlar? Nega bu bugungi kunimizda shundan foydalanmasalar? Nega bir o'sha ta'lim tarbiyada umuman targ'ibotda shundan unumli foydalanmasalar degan fikrni aytganlarida keyin ko'rdimki, televideniyani hali titrlar ketadigan joyda bir Ibn Sino bobomizni ikkita hikmatlari aylanishni boshladi. Sog'ayishga ishonish yarim sog'ayishdir. Vahima yarim kasallikdir deganga o'xshagan nimalar aylan. Bir hafta, bir oylarcha shu fikr aylandi, uni birov yangilamadi, na bir davomini bayon qilmadi. Shu bitta nima aylanaverdi va shu bilan esdan chiqib ketib nima qildi. Undan keyin nega Al-Xorazmiy fikrini davomidan qo'ymadik? Agar shunday nima bo'ladigan bo'lsa, nega Biruniy hazratlarining fikrlarini shu davomidan ulab mana shunday nimalari bor edi degan. Ko'ryapsizmi? Bu demak jamiyatimizdagi ilm ma'naviy muhitni bir kichkinagina bir ko'rinishi desak bo'ladi-da. Keyin yana mana muhtaram prezidentimiz faoliyatlarini boshlaganlarida jamiyatimizdagi, davlatimizdagi taniqli olimlarni to'plab juda ham dildan suhbat qurdilar. Sovg'a salom qilib, boshqa qilib ularni ko'ngillarini ko'taradigan men o'yladim, ana endi bular ruhlanib ketib, ana endi bular shunchalik bir yuksak e'tiborga javob tariqasida har biri bittadan kashfiyot qilsa ham endi xuddi yomg'irdan keyin qo'ziqorindek kashfiyotlarimiz ko'payib ketadi deb kutdim ochig'ida. Lekin hali bironta kashfiyotni guvohi bo'lmadik. Endi ozgina bo'lsa ham jamiyatda bir fikr tarqalishi kerak. To'xta, mana shu institutda mana shunaqa kashfiyot bo'lib turib. Mana bu olim mana shu haligi Vintni nimasini yaratibdi degandek. Ochig'i kutyapmiz. O'zbek olimlaridan kimlarni taniysiz? Hech kimni tanimayman lekin. O'zbek olimlaridan endi biz ko'proq hozir nima deydi? O'tgan olimlardan Toshmuhammedov, Qorin Yozib, Qosimov yo tanimas ekanman.
Abdullah Avlani, Abdullah Qadiri, Utkir Qashimov shular degandi. O'zbek olimlar bilmayman. Misol uchun Al-Xorazmiy bor. Abruham Beruniy, Ibn Sinolar bor. Abruham Beruniy, Ibn Sino, Farabi. Demek savollar ko'p, savollar atrofida juda ko'p aylanamiz, lekin bizga aniq faktlar kerak, aniq dalillar kerak, qilinayotgan ishlar kerak. Ibn Sino paytida muhit bo'lgan degan fikrlarga ayniqsa qo'shilmayman, chunki Ibn Sinoga ham Beruniyga ham juda katta qarshiliklar bo'lgan va mana shu qarshiliklarni yengib chiqqan ular. Bugungi kunda ham ilmiy sohada yaxshi infratuzilma shakllantirilyapti va bu shakllantirildi ham deb aytishimiz mumkin. Masalan, innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan Yoshlar akademiyasi faoliyati yo'lga qo'yilgan 2019-yilda. Bugungi kunda bu akademiyani faol a'zolari soni 3000 nafarga yetdi. Ya'ni respublikamizda turli hududlardan iqtidorli yoshlar o'zlarini g'oyalari bilan, o'zlarini tashabbuslari bilan mana shu akademiyaga a'zo bo'lishgan. Va juda ko'plab yoshlarning ilmiy g'oyalari, startap g'oyalari va qolaversa ilmiy loyihalari vazirlik tomonidan moliyalashtirilyapti. Va aynan qancha mablag'lar ajratiladi aynan mana shu yoshlarimizga? Aynan loyiha doirasidami? Loyiha doirasida ajratiladi. Masalan, o'tgan yili 2021-yilda aynan shu yoshlarni ilmiy loyihalarni moliyalashtirish uchun ilmiy darajaga ega bo'lmagan yoshlarni 25 milliard so'm mablag' yo'naltirilgan. Bundan tashqari yana startap loyihalar, hattoki ilmiy g'oyalar ham moliyalashtirildi. Ya'ni hali u g'oya shaklida, hali u loyiha ko'rinishiga ham kelmagan, lekin yoshlarga bir motivatsiya bo'lsin, uni ularni ruhlantirish ma'nosida ularni ilmiy g'oyalari ham moliyalashtirildi. Ularga aynan vaqt beriladimi? Senga mana shu 3 yil, 5 yil vaqt, mana shu natijani ko'rsatasan menga degan. Ularni ilmiy g'oyalari mana bizni vazirlikning o'sha yoshlar akademiyasida 4 ta platforma bugungi kunda ishlab turibdi. Ya'ni yoshlar o'sha g'oyalar platformasi orqali o'zlarini g'oyalarini taqdim qilishlari mumkin. Shu g'oyalar ichidan eng maqbullari tanlab olinib, g'oya egalari juda yosh, hattoki maktab yuqori sinf o'quvchilari bor ularning ichida va ularning g'oyasini yanada shakllantirish uchun ularga mablag' taqdim etildi, albatta ota-onalari guvohligida va ularni yana mana shu g'oyalarini rivojlantirib, uni bir ilmiy mahsulot darajasiga yetishtirish uchun vazirlik qo'llab-quvvatlamoqda, otaliqqa olmoqda. Men o'ylaymanki, yaqin kunlarda bizdan ham Ibn Sinolar, Beruniylar yetishib chiqadi. Endi albatta to'g'ri, bugungi kunda fan juda ham taraqqiy etgan. Ibn Sinolar paytida garchi ular qomusiy olim deb bejiz aytmaymiz, fanlar bu darajada chuqurlashib, bu darajada ko'p tarmoqlarga, sohalarga bo'linmagandi. Ular umumiy fanlar bilan shug'ullanishgan. Lekin ana shu umumiy fanlarni ham mukammal asosda yaratgan, to'g'rimi? Bugun masalan Ibn Sinoni o'sha nima deydi, bizga qoldirgan merosiga nazar tashlaydigan bo'lsak, bugun tibbiyot vakillari aynan Ibn Sino o'rgangan butun umumiylikni aynan bir tor doirada o'rganadi. Vaholanki Ibn Sino umumiy miqyosda ana shu Ibn Sino nafaqat tibbiyot borasida, balki boshqa astronomiya sohasida, hattoki mana filologiyaga oid ishlari bor. Hay Ibn Yaqzon degan dostoni bor, urjuzalari bor, Ibn Sinoni ruboiylari adabiyot nuqtai nazaridan ham o'rganiladi. Endi bugungi kunda aytmoqchimanki, fan sohalari juda ham chuqurlashib ketganligini ham e'tiborga olishimiz kerak. Unaqa qomusiy darajadagi olim balkim yetishmas, lekin o'sha jamiyat rivojiga, fan rivojiga hissa qo'shayotgan olimlarimiz juda ham ko'p. To'g'ri, bugungi kunda tamanna siz yuqorida aytdingiz, targ'ibot yo'lga qo'yilmagan, yaxshi targ'ibot qilinyapti, lekin keng xalq ommasi nimaga qiziqyapti, qanday axborotga qiziqyapti degan savolni ham yodimizdan chiqarmasligimiz kerak. Masalan, bitta olim bilan suhbat uyushtirilsa, uni qancha ijtimoiy tarmoq orqali yoki bo'lmasa televideniya orqali tomoshabin ko'radi-yu, mashhur bir estrada yulduzi bilan suhbat uyushtirilsa, uni nechta odam ko'radi degan savolga ham. Demak, saviyaga ham bog'liq deysiz. Albatta, saviyaga ham. Juda yaxshi. Demak, yana bir masalaga e'tiboringizni qaratmoqchiman. Biz o'sha mana shu ilm egalari bilan suhbatda bo'lganimizda ham ular aytadi, bugungi kunda qo'shtirnoq ichidagi olimlar ko'payib ketdi. O'sha ilmni mohiyatini bilmagan, ilm qilish mashaqqatini bilmagan, bitta ilmiy maqola yozish uchun ter to'kmagan, o'sha changini yutmagan ilm egalari ko'payib ketdi. Qaysidir ma'noda korrupsiya aylanib ketdi degan fikrlar ham o'rtaga tashlanyapti. Bugun mana shu maydondagi ilm egalari bunga qanday munosabat bildiradi? Hozirgi yosh olimlarimizning kashfiyotlari nimaga butun dunyoga tanil olmayapti?
Benimce şu malum derecede kamçılıklar bu işkiledi. Kamçılıklar bu sekerdi şunun için. Ben şuna kadar böyleyim ben. Aytishimiz mümkün ki ko'proq mablag'lar yo'naltirilyapti, lekin u hisob dunyo miqyosida tanilishiga endi sabablarni keltira olmasam kerak, lekin haqiqatan ham bugungi kunda yoshlarga yaxshi ta'lim berayotgan, yoshlarda ana shu kasb egasi bo'lishiga o'zining hissasini qo'shayotgan olimlarimiz, o'qituvchilarimiz, domlalarimiz bor. Texnologiya uncha zo'r emas. Chetlarda tanilyapti endi. Nima desam ekan, unchalik yüksek mesela barbar. Belki öyle ki yeterli içim namaz. Şarayt yaratılmıyor ne dur? Şarayt da böyle. Şarayt da böyle. Ben kireli mablağ. Bazıların til bilmezlik de endip şeyler yani. İkinciden kim bu yaş olmalar gibi yol yorukları kursatış gerek. Bazı tosklar buladı. Bar yaş olmamız hazır. Dünyaya çıkartken alımlarımız var. Ben hazır. Prezident zamanında en ve son vazirlik tashkil qilib, mana sekinlik bilan shu olimlarimiz o'zlarining ixtirolari bilan chetlarga chiqyapti. Balki qanaqadir qo'llab-quvvatlash yetishmas ularga. Balki boshqa sabablari bordir. Balki o'zlari xohlamas mana shu narsalar bilan maqtanish. Faqatgina yaxshilik qilishsa-yu, orqada o'zlari turishsa, kamtargina bo'lishar balki. To'siq qilishadi bir xil. Mana ilmiy ochiq ochadi zo'r narsalarni-da, lekin kimdir undan oldin qilgan nimasini kashf qilgan narsasini yerga urmasa, yo'ldan oshib ketmasin deb unikini yoshirishga harakat qilishadi, yo'l berishmaydi. O'zim mikrobiologman, nanobiotexnologiya bilan shug'ullanganman. Sababi men u ishni chet elda qilganman-da, Xitoyda, Xitoy Fanlar Akademiyasi fizika kimyo instituti. Keyin yonida ekologiya instituti bor, o'sha institutda. Keyin Uxanda gidrobiologiya institutini, molekulyar biologiya va biotexnologiya laboratoriyasi ishlab, shu ishni qilganman. Nima uchun bizdan dunyo tan olgan ilmiy ishlar mualliflar chiqmayapti degan gapga men bitta qisqa javob beraman. Bizda moddiy texnik bazamiz talab darajasida emas. Agar bu holga keladigan bo'lsak, biz hali o'rta miyona fan darajasiga yetganimiz yo'q dunyo miqyosida. Bizda misol uchun men sohamda impact faktori 10, 15, 40, 100 bo'lgan jurnallar bor. Bizi O'zbekiston sharoitida turib qiladigan ishimiz impact faktori 4, 5, juda borsa 6, 7 bo'lgan jurnallarga maqola qilishga qurbimiz yetadi. Va hozir hukumat asta shunga e'tibor beryapti. O'zbek olimi jangga qurolsiz kiryapti-da. Masalan, Xitoy olimi, amerikalik olim yoki nemis olimi bu o'ta zamonaviy qurollanib kiryotgan bo'lsa jang maydoniga. O'zbek olimi qo'lda ragatka bor, kamon bor, boshqa hech narsa yo'q. Buni ochiq aytishimiz kerak-da. Biz masalan, innovatsiya vazirligi ham, Fanlar akademiyasi ham shu harakat qilyapti, dasturlar va yo'l xaritalar, lekin ular qolib ketyapti-da. Bu biz o'zimiz alda umrimizni o'tkazyapmiz. 2018-yil men Xitoydan qaytganman. Qaytdim-da, men bitta fikrga keldimki, men qaytmasam kerak edi. Men afsus qilganman kelganimga. Men misol uchun 2020-yil oxirgi maqolamni chiqarganman International Journal of Biological Macromolecules Impact Factor 7. Uning uchun men 3 yil 3ta institutda ilmiy ish qilganman. G'oya meniki bo'lgan. Men o'sha ishni qilish uchun, ya'ni hujayra, DNK, DNKdagi genni aniqlash, gen klasterni aniqlash, mutant forma olish, transpozon mutagenez asosida va uni shu gen klasterini mahsulotini biopolimerni o'zgartirish bo'yicha ishni men Xitoyda qilganman. Agar o'sha sharoit O'zbekistonda bo'lganda, men maqolaga faqat O'zbekiston fuqarolarini o'zbek olimdan kiritardim. Maqola birinchi men Baxtiyor Rasulov turibdi-da, u yoqda bir nechta olim turibdi, Xitoy olim turibdi. Aynan Xitoyda tadqiqot o'tkazgansiz, to'g'rimi? Xitoy bilan bugun mana tajribangizni o'rtoqlashing biz bilan. Ularda qanday aynan mana shu ilmga qaratilgan sharoitlar va bizda qanday? Nimani olishimiz kerak? Ular bizdan nimani o'rganish kerak? Ular hozir bizda ishlay olmaydi, o'rganmaydi. Bu birinchi sad. Fan mana fundamental fan, amaliy fan va innovatsion fanga bo'linadi yo'nalish bo'yicha. Bizda biz qoyil qilishimiz mumkin bo'lgani bu amaliy yoki innovatsion. Fundamental fanga afsuski biz kuchimiz yetmaydi. Va fundamental fan Xitoy qanday rivojlandi? Xitoyda bitta yaxshi anana borki, Xitoy Fanlar Akademiyasi institutlari dünyanın yetakçı olimlarini taklif qilib, laboratoriya mudiri, ilmiy tadqiqot guruhi rahbari sifat ishlatadi. Bütün boshli jamoa o'sha olimning g'oyasi bilan ishlaydi. Va olim yozib bergan,
maddi texnik baza, masalan, asbob uskuna jihozsiz fan emas. Bu aniq fanlar har bitta fan, aniq fan har bir g'oyangiz, ideyangiz u ma'lum bir asbob uskuna jihozni bergan natijasi bilan isbotlanmasa bu fan olinmaydi. Shahnoza opa, mana shunday loyihalarni mablag' tomonidan qo'llab-quvvatlash imkoniyati bormi vazirlikni? Albatta, bu juda ham dolzarb muammoni ko'tardilar hozir Baxtiyor aka. Bu sohada yo'l xaritalarida qolib ketyapti degan fikrlarga qo'shilmagan holda aytmoqchimanki, mana 2017-yilgacha ajratilgan moliyaviy mablag'larni qaraydigan bo'lsak, davlat ilmiy texnika dasturlari deb aytilardi u paytda. Juda ham kam mablag' ajratilgan, 90-100 million so'm atrofida bitta loyiha uchun yillik mablag' ajratilgan. Bugungi kunga kelib, loyihalarga ajratiladigan mablag' miqdori bir necha barobarga oshirildi. Masalan, o'rtacha fundamental loyihalar tanlovi miqyosida aytadigan bo'lsak, 2 milliardgacha pul ajratilyapti loyihalarga va shu mablag'larning asosiy qismi moddiy texnik bazani mustahkamlashga yo'naltiriladi. Va bizda loyihalarni o'sha moliyalashtirish jarayonida hay'at yig'ilishida eng oxirgi muhokama bo'ladi va loyihani moliyalashtirish yoki moliyalashtirishni rad etish bo'yicha qaror qabul qilinadi. Mana shu paytda alohida e'tibor qaratiladiki, shu loyiha doirasida institutga yoki bo'lmasa o'sha ijrochi tashkilotga olib keltirilayotgan moddiy texnik baza qanaqa bo'ladi. Ya'ni har bitta loyihani bajarish uchun, ilmiy tadqiqotni amalga oshirish uchun albatta moddiy texnik baza zarur. Ya'ni sotib olinayotgan har bitta asbob-uskuna loyihani maqsadlarga bog'lanishi kerak. Baxtiyor aka, shu loyihangizga qancha mablag' ketadi? 2021 yili iyunda amaliy loyiha moliyalashtirish boshlandi 7 oydan. Men 1,5 milliard ko'zda tutilgandi. Men iyundan dekabrgacha 277 million pul berishdi. Men mayda-chuyda narsalar oldim, jihozlar. Keyin yanvar, fevral, mart hisobiga har oyga bo'lib beramiz deb hali men bitta mebel ololganim yo'q. Bu fundamental fan deyamiz, loyiha deyamiz. Bu misol uchun bizda hozir bu buna qilib biz rivojlana olmaymizda. Masalan, markaziy laboratoriyalar qilish kerak. Men masalan innovatsion rivojlanish vazirligiga taklif bildirgan bo'lardim. Chunki fanda kerak bo'lgan asbob uskun jihoz juda qimmat. Har laboratoriyaga, har proyektga beramansa bu xato yechim bo'ladi. Shuning uchun buni misol uchun biz bosib o'tishimiz shart emas. Bizgacha bo'lgan mamlakatlar, Turkiyani olamiz. Misol uchun Janubiy Koreya, Yaponiya yoki Xitoy. Bu bizni hozirgi mana qiynalib o'tayotgan bosqichi bo'lib bosib o'tganda ularni biz bosib o'tgan tajribasini olib kirishimiz kerak fanga. Mana hozir menda yanvar, fevral, martga 10 million, 10 milliondan 30 millionmi, 40 million oz pul berganda menga. Pribor yoki nima olishim kerak? Men u pribor ketmaydi, asbob-uskunaga. Men mebel olishim kerak laboratoriyaga. Yaqinda sayyor uchrashuv bo'ldi. Biz institutimiz vazir o'zlari keldilar. Masalan qo'ydik. Endi smeta qilib beringlar har oyga deydi. Endi bu to'g'risi men umrim cheksiz emas. Mana bizni laboratoriyada ishlayotgan olimlarni, yosh olimlarni umri cheksiz emas. Umri vaqti o'tib, men o'shanga aytaman. Yaxshilab u bitta ish qilgan, tezroq himoya qilganda ketgan. Lekin ilmiy jarayon ham kutib turmaydi, chunki bu ilm, to'g'rimi? Olim bugun xohlasa bugun kirib, xohlasa ertaga kirib, ana shu tadqiqotni olib borgisi keladi. Tajribamda men nima qilaman? Masalan, men ham fanda uzoq emas, masalan, men fanda uzoq qola olmayman. Aktualligini yo'qotadi, dolzarbligini yo'qotadi mavzu. 50 ga boraman, 60 ga boraman masalan uchun. Chunki mana hozir Mirzakamol Ayev o'tiribdi, mana shu bioinformatika fan bor. Bu O'zbekistonning shu mutaxassisi. Bioinformatika fan shunaqaki, IT bilan hujayra genom jarayonlar birlashtiriladi va o'rganadi. Masalan, men u sohani tasavvur qilishim mumkin, ichiga tushunmaymanda. Bu kelajakda, bu uzoq kelajak emas, yaqin kelajak bu. IT kirib keladi. Men unda o'zimni bo'shatishim kerak o'rnimni. Mirzakamol Ayuvovning shogirdlari birinchi o'ringa chiqadida. O'shuning uchun men umrim o'tyapti. Shuning uchun men eng hozirgi O'zbekiston sharoitidagi eng menimcha optimal yechim men eksperimentlarimni chetda qilib kelishim kerakda, keyin bu yoqqa kelib men yozishim kerak. Bizni atrofimizda shu hozir shunaqa tendensiya. To'g'ri, endi hozir hozirgacha ham ozgina qiyinchiliklar bo'lyapti fanda, chunki bu Amerikada ham bo'ladi. Sababi biz Amerika Qo'shma Shtatlarida
bir necha yil stajirovkada bo'lganmiz, o'sha laboratoriyalarda ishlaganmiz. Hattoki Amerika olimlarida ham moddiy muammolar bor. Lekin hozirgi kunda O'zbekistondagi olimlar mana yozuvchi akamiz aytganlaridek, nima uchun bu bodroqdek kashfiyotlar bo'lmayapti degan savollarga javob bermoqchiman. Men o'zim shaxsan Baxtiyor aka Rasulov aytganlaridek yoki boshqalar aytgandek juda ko'p jurnallarga maqolalar topshirganmiz. Hattoki biologiya sohasidagi eng yaxshi jurnallardan bittasi Nature tipidagi jurnallar bor, 46 infak faktorlik. Men o'zim shaxsan qilgan ilmiy ishimni O'zbekistonda yaqin orada qilingan ishlarni topshirganman. Afsuski jurnal qabul qilmadi. Buni sababi bizda moddiy texnik bazani yetishmasligidan yoki eksperimentimiz noto'g'ri qo'yilgandan emas. O'sha Nature jurnalidagi Red Collegiyada o'zbek olimlari yo'qligidan ham deb hisoblashimiz kerak. Chunki Xitoy olimlari, Amerika olimlari o'sha joyda turibdi. Nimaga men O'zbekistonda mana shunaqa qilingan ishlarni chop qilishim kerak degan tushuncha ham bor. Ularning nizomida aynan shu talab kiritilganmi? Aynan bo'lmasa ham norasmiy jihatdan ham O'zbekistonda qilingan ishlarga qanaqadir qaramaslik ehtimoli bor. Sababi biz mana hozir integratsiya qilmasak haqiqatda fanda instituarlararo, sohalararo, masalan, biologiya sohasiga, matematika, fizika sohasini yo'nalishlar yoki mikrobiologiya, biologiyani o'zidagi sohalar bo'yicha ham integratsiyalar qilish kerak bo'ladi. Mana shunda keyin bizning maqolalarimiz ham nufuzli jurnallar chop qiladi va shu chop qilingan maqolalar orqasidan kashfiyotlarimiz dunyoda tan olinadi. Ikkinchi muammosi O'zbekistondagi muammo, qanaqa muammo? Olim yaratgan ilmiy kashfiyotini qabul qilmaslik. Masalan, genetika instituti yoki seleksiya instituti yoki bizning institut tomonidan qilingan yaratilgan paxta navlarini fermer xo'jaliklari yoki klasterlari to'g'ridan-to'g'ri qabul qilmaydi. Yoki olib borib eksangiz, ekmoqchi bo'lib taklif bersangiz, xususiyatlarini ko'rsatsangiz ham birdaniga qabul qilishmaydi yoki 1-2 yildan keyin shu navlarni chiqarib yuboradi. Boshqa sohalarda ham shunaqa. O'zbekiston olimlari tomonidan yaratilgan kashfiyotlarni qachonki O'zbekiston hududida hech bo'lmaganda ishlab chiqarishda odamlarimiz o'zi qabul qilmas ekan, fanda biz aytgan o'sha inqilobiy o'zgarishlar bo'lmaydi. Nima uchun qabul qilmaydi? Qo'rqadimi? Masalan, to'g'ri moddiy muammolarimiz bor. Ba'zi institutlarimizda o'sha yetishmovchiliklar hali ham kuzatilayotgandir, lekin aynan o'sha yaxshi, masalan, biz markazimiz yangi markazlardan biri, hamma biologiya sohasi, hamma uskunalar bilan ta'minlangan, hatto genomlarni sekvens qilish imkoniyati bor. Yaqinda koronavirus genomlarini sekvens qilib yaxshi bir jurnallarda chop qilish arafasida turibmiz. Bundan tashqari olimlarimiz o'tiribdi, hattoki pomidordan vaksina olish imkoniyati bor. Bu kashfiyot o'sha hammaga ma'lum, o'sha 2019-2020 yillarda kuzatilgan pandemiya, ya'ni hamma butun dunyoda o'z vaksinasini ishlab chiqadi, yetakchi davlatlar. Endi shu yerdagi fikrlarga sal uzr so'rayman, qarshi chiqib olishimiz mumkin. Albatta, sizning shaxsiy fikringiz. Bizda ham yaxshi olimlar bor. O'sha yerda avvalambor o'sha Baxtiyor akadan uzr so'rayman bu fikrim uchun. Aytdilar, men chet elda qilaman yoki masalan yaxshi o'rganib ket degan narsani aytaman dedilar. Sal ichidan aqa bo'ldi. Hamma ketib qolsa, kimdir rivojlantirish kerak O'zbekistonni ham. Kimdir mana innovatsiya vazirligi tomonidan mana bizda o'sha loyihalar bor, bir nechta. Yaxshigina pul ajratilyapti. O'zimiz harakat qilamiz, o'zimiz o'sha abrodima deydimi yoki bir reagentlarni deymiz, sotamiz. Bunga yo'l ochiq. To'liq qiyinchilik bo'ladi, bizga ustozlar tushuntirishadi. Biz ham yo'q, bo'lmaydi degan choyimiz ham, yo'q, shunaqa bo'ladi, biz ham shundan sani bosib o'tganmiz. Bizani davrimizda bo'layotgan qiyinchilik sizlar ko'rmayapsizlar. Degandan keyin bizga sal bir yo'nalish berishadi. Shu yo'nalishdan o'tib kelyapmiz va bu kashfiyotga keladigan bo'lsak, masalan, O'zbekistonda ham boshlangan bir 5 ta institutda boshlangan bu narsa, kimdir o'sha DNK vaksina, kimdir oqsil vaksina qilish boshladi va biz o'sha bizani katta platformamiz, garchi olimlarimiz o'sha genom sohasida yetuk bo'lsalarda, o'sha o'simlikga qo'yilgan katta platformamiz va o'yladik, nima qila olamiz biz? Ya'ni qanaq qilib inson tomonidan tez iste'mol qilinsin va insonni tez nima deydi, o'sha kasallikdan xoli qilsin. Va biz o'sha o'simlikdagi o'sha koronavirusni tojdor qismidagi o'ziga qarshi bo'lgan S oqsil qismini olib, ya'ni S oqsil qismini kodlovchi gen qismini olib, o'sha konstruksiya hosil qildik va o'sha konstruksiyani o'simlikka joyladik. Hozir kunda erishilgan yutuqlarimiz yaxshi. Bu hozir
nima deydi, tadqiqot ishlari olib borilyapti. Necha foiz natija? Natija qaysi ma'noda masalan? Aynan mana o'rganyapsiz. Natija dorligi necha foizni tashkil etyapti? Agar sizga tushuntiradigan bo'lsam, natija dorligi 90% ga yaqin. Biz ya'ni o'sha oqsichqonlarda ko'rdik bu narsani, ya'ni oqsichqonlarni boqdik va bu tadqiqot davom etyapti. Hozir deyarli 3-chi paftor nima qaytariqlarda ketyapti. Ve bu yerda bizani o'sha chiqargan pomidor vaksinasi bilan oziqlangan sichqonlarda immunitet juda ham baland, ya'ni immunogenizda juda ham baland, ya'ni o'sha titri ko'rsatdi, ya'ni 40 mingdan 100 minggacha atrofida. Uni kontrollarda esa, ya'ni nazorat sichqonlarda esa bu 15 minggacha ko'tarildi. Bu yaxshigina natija deb o'ylayman. Qachon yakuniga yetadi aynan shu jarayon? Bu yakuniga yetishi shunga hozir harakat qilamiz jamoamiz bilan. Yil oxirigacha yakuniga yetkazib aholini o'sha chiqarilgan pomidor bilan ta'minlash. Hozirgi kunda uni hujjatlash ishlari ketyapti. Va shu o'rinda ham shuni aytib o'tish kerakki, bu pomidorni chiqarishda, bu mahsulot chiqarishda nafaqat bizning institut, balki biz boshqa institutlar bilan ham hamkorlikda ishladik. Mana shu tajribangizni jahon miqyosiga bemalol olib chiqsak bo'ladimi? Albatta, albatta. Hozir men shunga bir hayron qoldim. Hali gaplashib o'tganmiz, nahotki bizdan ham chiqdi shu narsa, bizda chiqdimi deb aytishdi o'sha pomidorni. Bu albatta biz o'sha birinchi marta tashviqot ishlarini olib borganimizda o'sha innovatsion vazirligi tomonidan va bizaga Renovist, Fransiya telekanallari, Germaniya telekanallari, qo'shni davlatlar telekanallari hammasi kelib bizdan o'sha nima deydi, bu haqida qiziqib intervyu olib ketishdi. Hatto maxsus odamlar keldi, haqiqatdan bormi bu narsa? Ko'raylik bizni va hozirgacha so'rab turishibdi. O'sha narsa qachon chiqadi? Bizaga ham beringlar, ko'raylik bizni haqiqatdan. Bu narsani albatta biz jahon miqyosiga olib chiqish niyatimiz bor. Sababi inson omiliga bemalol tatbiq etsa bo'ladi. Albatta. Albatta, yil oxirigacha o'sha eksperimentlarni, o'sha tajribalarimizni tugatib, aholiga taqdim etmoqchimiz. Va shu yo'nalishda buni o'sha maqolasi ham deyarli tayyor bo'lib qoldi. Demak, albatta mana shu tajribangiz o'z yakuniga yetgandan so'ng albatta bir olam shumul nima deydi, targ'ibot tashviqot ishlarini olib boramiz degan umiddamiz. Albatta dunyo ham lol bo'lsa, mana Beruniylar mamlakatidan ajoyib kashfiyotlar bo'ldi deb, demak baralla aytishimiz kerak bu borada. Va shu o'rinda yana bir jihati borki, bitta mavzu bo'yicha ilmiy tadqiqot olib borish uchun har bir inson, mana bitta inson olim albatta ana shu tadqiqotini boshidan oxirigacha ma'lum bir tasavvuri bo'ladi. Demak, mana shu mavzuni tanlayapman. Buni dolzarbligi, obyekti, predmeti, vazifasi, albatta o'rganilganlik darajasi bo'ladi, uni natijasi qanday bo'ladi va albatta ilmiy yangilik sifatida jamiyatga nima bera oladi. Mana shu savollarga javob bersagina olim mavzuni tanlaydi va uni mohiyatiga kiradi. Shu o'rinda men intellektual mulk agentligi vakiliga murojaat qilmoqchiman. Aynan bugungi kunda mana shu fan, umuman ilm doirasida sizlarni o'rningiz qay darajada bo'lyapti? Mustaqil tadqiqotchilardan jami 600 dan oshiq ixtiroga patentga talabnoma tushgan. Bunda xorijiy talabnoma topshiruvchilar ham bor va foydalanmadagi 400 dan ortiq talabnoma topshirilgan. Endi bir narsaga e'tibor berish kerak. Patentga hujjat topshirishyapti. Bu haqiqiy maqsad ishlab chiqarish ko'zlayotgan odamlar ham bor-da. Patentga talablarni aytib o'ting, qanday talablar bo'lishi kerak? Agar ixtiroga qaraydigan bo'lsak, ixtiroda 3 mezon bor javob berish kerak bo'lgan. Yangi bo'lish kerak, ixtirolik darajasi bo'lish kerak va sanoatda qo'llanish kerak. Agar shu mezonlar javob bersa, patent beriladi. Plagiat ixtirolar ham uchrab turadimi aynan? Chiqib turadi. Eski ishlarni olib topshirayotganlar ham bor, yo'q bo'lmasa chet ellik maqolani ko'rishadi, o'shani ko'chirib patent qilib topshirishadi. Shu holatlar ham bo'ladi. Ekspertlarimiz bunaqa holatlarni darrov topib rad etishadi. Ularga qanday jazo choralari bormi? Yo'q, jazo chorasi patent berilmasligi. Hujjat topshiradi, patent berilmaydi. Endi bundoq olib qarasa, albatta bu ilmga xiyonat ham, to'g'rimi? Bizda shuna holat bo'ldi. Bir institutdan hujjat topshirilgan, ketma-ket rad javob olishdi. Keyin institutda ilmiy kengashida shu masala ko'tarildi, nima sababdan ketma-ket rad olamiz deb. Chora ko'rib, o'sha harakat qilishdi, xoin harakat qilib, endi olishyapti patentlarni. Chorasi o'sha ilmiy kengashda o'zligi muhokama qilgani bo'ldi. Biz qanchalik olinib ketyapmiz, ketmayapmiz deganini statistikadan ko'rish mumkin-da. Endi mana 600 tadan oshiq ixtiroq bo'yapti, 400 tadan oshiq foydalanmadilik bo'yapti. Yildan yilga o'sish darajasi qanday? Ixtiro darajasi hozircha to'xtab turdiligi foydalanmadilik ko'p chiqyapti, mana fizika texnika institutida yaxshi bilishadi. Chunki foydalanmadilik nisbatan tezroq chiqadi va olishadi. Ularning yuridik kuchi bir xil. Ya'ni ishlab chiqarishga joriy qilsa, ixtiroga oldimi, foydalanmadilik oldimi farqi yo'q, o'sha daromadni ko'radi. Patentda. Fan texnika tez rivojlanayotgan paytda ixtirodan ko'ra foydalanmadilik olgan ma'qulroq, chunki ixtiroga beradi 20 yillik muddat, foydalanmadilik 5 yil,
plus 3 yil, yani 8 yil muhafaza oladı, ixtiro 20 yil oladı. Juda olamshumul ish qilish kerak 20 yillik muhofaza olish uchun. Foyda model nisbatan yengilroq ko'riladi va tezroq patent oladi. Ishlab chiqarishni joriy qilsa, bar fantexnik tijorat to'xtab qolmaydi. 8 yillik eskirmab qoladi qilgan ishi. O'shaning uchun foyda modelning miqyosi olinayotgan patentlar oshib boryapti. Mana turistik yetdi. Mana shu ilmda yana bir qiziq savol tug'iladi. Bilasizmi, ilm egasi ayni shu ilmni o'rganish uchun yillar sarflaydi, lekin joylarda shunday bir vatandoshlarimiz ham borlar, yoshlar bor. Ana shu chekka-chekka hududlarda o'zlari bilmagan holda qandaydir bir kashfiyotlar qilib qo'yadi. To'g'rimi? Ana shunday internet tarmoqlarida ko'ramiz, ana shunday kashfiyotlar qilganligini. Umuman olganda, ilm bu o'sha bilimga tayaniladimi yoki qandaydir bir yuqtirilgan bir qobiliyat ham bo'lishi kerak? Aynı şu noktada. Ben şu halat etken gepizge bitim sal geldirme. Yakında bugün halat. Faydalı model misal de geldirme. Buhara Mühendisliği Teknoloji İnstitüsü'den bir doktorant, tayinç doktorantı. Sekin okadigan suda energiya olish bo'yicha generator qurilmasini taklif qilgan edi. Bu odam tanimasdim. İşiga ketma-ket iki marta rad etganmiz. Mikrogez. Sekin okadigan suda to'qorishi qiyin masala. Unga bir qandaroq qurilmalar qilish kerak, ancha harakat qilish kerak, shuning uchun undan tok chiqish uchun. Odatda tez oqadigan suvlardan olinadi, to'g'rimi? Sekin oqadigan uchun muammo bu. Ikki marta rad etganimizdan keyin telefon qilib shikoyat qildi, sizlar yomon ishlayapsiz, ekspert ko'rmayapti, yoshlarga yo'l bermayapsiz deb aytdi, keyin vaqtingiz bo'lganda, imkon bo'lganda bir keling, tushuntirib beramiz, nima sababdan rad etganimiz aniqdi. Yaxshi tayyorlanib ketdilar, keldilar, ancha suhbatdan keyin harakat noto'g'ri qotganlarini bildi. Toshkentda qolib ishlarni o'sha ekspertlar maslahatlashgan holatda talabnoma tayyorlab topshirdi, foydali modelga patent oldi. Mana bugun aytilyapti, nima uchun bizdan katta beruniylar chiqmayapti? Mana jahon miqyosiga qaraydigan bo'lsangiz, o'sha Steve Jobs, Bill Gates deb e'tirof etamiz, og'zimizni to'ldirib gapiramiz. Bugun qaysi bir olimning nomini ayta olasizlar mana shu minbarda? Mana shu olimimiz bor, mana shunday ishni qilgan. Mana hozir baralla ayta oladigan olimimizning ismi familiyasini aytaylik mana shu. Mana shu to'zda o'tirgan mana o'rtoqlarimiz juda ham katta ish qilingan ekan, buni biz ilmiy xodim bo'lganimizcha bilamiz. Bu bo'layotgan anaqa publikatsiyalarni, maqolalarni uncha-muncha joyda chiqarib bo'lmaydi. Tushunasizmi? Juda ham katta e'tirofga ega bo'lgan natijalarga ega bo'lishibdi mana. Bilasizmi, buni tor doirada sekin-sekin bir kunda chiqmaydi, sekin-sekin rivojlanib. Buni ommalashtirish kerak. Sekin-sekin rivojlanib, juda ham bir 5-6 yil emas, undan kamroq bo'lsa ham ancha narsalar chiqib ketishi mumkin. Bu anaqa lekin hammasining tagida mablag'. Mablag' mana bular aytayotdilar 2 milliard deyotdilar. 2 milliard dollar ketkizish kerak. Bunga anaqalarni mana salohiyatini o'zgartirish uchun qilayotgan ishlarni anaqa qilish uchun shunaqa katta pullar kerak. Lekin bir pasda natijaga chiqish mumkin. Olimlar talab qilib chiqib kelish kerak, so'rash kerak, to'g'rimi? Yo'q, mana hozir harakat qilishyapti. Akademiya ham, otan innovatsiya rivojlantirish markazi ham juda ham katta ishlar qilishyapti, lekin sekin-sekin o'sha pulni ko'p ketirish kerak. Balki qog'ozbozchilik ishlari ko'pmi? Bizga hozirotgan pulni hech narsaga to'siqlar. Hech narsa yetishi juda ham kam anaqalarga. Muammolarni birdaniga yechib yuborish juda ham qiyin masala, lekin shunga chiqilyapti asta-sekin. Mana qog'ozbozlik masalasini kamaytirish uchun ham hozirgi kunda innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan yangi bir tizim joriy etildi, ya'ni Grand Mini Innovation UZ tizimi joriy etildi. Ya'ni olim shu yerda o'zini g'oyasini, o'zini loyihalarini taqdim qilishi mumkin va yana bitta mana yangilik olimlarimiz uchun mana yuqorida aytdinglar, plagiatlik, plagiat qilsa olimga chora ko'riladimi deb. Birinchi navbatda olimni o'zini saviyasiga bog'liq, o'zini qay darajada hurmat qilishiga bog'liq u plagiat ishini taqdim qilishi olimni o'zi saviyasidan dalolat beradi. Afsuski bor, uni inkor qila olmaymiz. Mana shu yangi tizimimizda loyiha taqdim etilgan paytdanoq antiplagiat UZ tizimi ishga tushadi. Ya'ni bu innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan ishlab chiqildi. Ya'ni ilmiy sohadagi barcha tadqiqotlarni plagiatga, ya'ni ko'chirmakashlikka qarshi tekshiradi. Bir dunyoni bir nechta tiliga bir paytni o'zida o'g'irib tekshirish imkoniyati bor. Bunda olib qarasangiz, Shahnazipa, bilasizmi, mana bu ham o'zbekona xalqona tilda aytsak, bu o'g'irlik. Fandagi o'g'irlikka ham men bekorga savol bermadim. Chora bormi? Albatta, men shu paytgacha shu sohada ishlab kimmidir ko'chirmakashlik qilganligi uchun jazolanganligi haqida shaxsan xabardor emasman. Lekin endi mana bu antiplagiat tizimi ishga tushiladigan bo'lsa, nafaqat unda ilmiy loyihalar, balki magistrlik dissertatsiyalari, falsafa doktori dissertatsiyalari va fan doktori dissertatsiyalarini ham mana shu tizim orqali plagiatga tekshirish mumkin va bu o'ylaymanki yana fanda bitta pog'ona yuksalish bo'ladi. Soha doirasida olimlarimizda qanday muammolar bor? Yutuqlar o'zimizniki. Aynan shu ilm-fan
rivojlanishiga to'siqlik qilayotgan muammolar to'g'risida gapiradigan bo'lsak, demak, yuqorida ekspertlarimiz aytib o'tdi. Eng katta muammolardan biri bu o'sha moddiy texnik baza, bu Baxtiyor akaning gaplariga ham qo'shilaman. Sabab nima? Sabab shundayki, o'sha 1985-yildan beri aytishimiz mumkin, katta bir pribor yoki bo'lmasa katta bir o'sha analizlar qila oladigan asbob-uskunalar olishga yo'l bo'lmagan bizda. Shu oxirgi 5 yilga kelgandan keyin shu narsalar mana hozirda innovatsiya vazirligi tomonidan yoki bo'lmasa Vazirlar Mahkamasi tomonidan chiqarilayotgan qonunlar doirasida shu institutlarga narxi qimmat turadigan 600 1 million AQSh dollar turadigan asbob-uskunalar sotib olinyapti va o'ylaymanki kelgusida, chunki biz bilamizki ilm-fan bu 5 yil 10 yilda ichida rivojlanib bizga mahsulot bera olmaydi. Chunki ilm-fan rivojlanishi uchun bu yillar o'sha narsaga nima fiklat qilishimiz kerak. Masalan, o'zimiz misolimiz aytadigan bo'lsak, biz farmatsevtika kimyo yo'nalishlari bilan yaqin ishlaymiz. Masalan, bitta dorini chiqarish uchun bitta dorini o'sha noldan boshlab mahsulot sifatida ishlab chiqarish uchun butun dunyoda 15 yil kamida muddat ketadi. Masalan, asbob-uskunalarni hozir sotib olgan taqdirimizda ham biz ertaga biror mahsulot bera olishimiz bu juda ham qiyin narsa. Keyin shu ilm-fan rivojlanishiga sabab bo'ladigan, ya'ni turtki beradigan bu faktorlar yana o'sha chet el olimlari bilan ishlashimiz kerak. Xohlamasak, xohlasak, xohlamasak, agar dunyo miqyosida ishlamoqchi bo'lsak, biz majburmiz ular bilan birgalikda hamkorlikda ishlash. Chunki bizda shu oraliq bor, shu haligi bo'shliq bo'lib qolgan joyni biz to'ldirishimiz kerak. Bizda masalan bor, to'g'ri mutaxassislarimiz bor, yoshi katta olimlarimiz bor, yoshlarga hozirda o'zlari rahbarlik qilyapti. Lekin dunyo tajribasini o'rganmasdan biz hozirgi kunda ayniqsa biror natijaga erishish qiyin. Eng rivojlangan davlatlar o'zini yalpi ichki mahsulotini 3%gacha miqdordagisini ilm-fanga ajratadi. Shuning uchun bular rivojlangan davlatlar. Dunyoda esa 80%dan ko'proq davlatlar o'zini yalpi ichki mahsulotini 1%dan kamrog'ini ilm-fanga ajratadi. Masalan, Rossiya misolida aytadigan bo'lsak, Rossiya 1.2% yalpi ichki mahsulotini, demak, shu ilm-fan rivojlanishiga. A bizda esa O'zbekistonda hozir 2020-yil statistikasini bilaman, 0.2% o'sha mahsulot foyda ilm-fanga ajratilgan. Lekin kelgusida eshityapmiz, hozirda mana shu ustida ish olib borilyapti. Bu ko'rsatkichni 1.5%gacha 2030-yilgacha yetkazish oldimizga maqsad qilib qo'yilgan. Bundan tashqari yana aytishim mumkin, olimlar ham o'z ustida ishlashni kuchaytirish kerak, chunki bu siz ilojisi yo'q. Mana yangi shogirdlar, magistrlar, PhD programmalarida mavzularni bir yangilash kerak. Kerakli, mana shu jamiyat uchun eng zarur bo'lgan mavzularga murojaat qilish kerak, to'g'rimi? Ba'zilar mana fikringizni davom ettirmoqchiman. Olimlarimiz ana shu mashaqqatdan qochibmi, onsoroq mavzuga murojaat qiladi, kela qol tezroqqina ilmiy ishni o'rganaydi, yangilik qilishga u darajada harakat qilmaydi va tezroq ana shu daraja olishga harakat qilinadi. Doğru. Bugun mana aynan mana shu doktorantlarga, tayanch doktorantlarga davlat tomonidan stipendiya to'lanadi. Ularni mana shu ilmiy ish bilan shug'ullanish uchun mustaqil izlanuvchilar bor, maqsadli izlanuvchilar bor. Ularga ham juda katta sharoitlar yaratilgan va prezidentimizning 7 martdagi farmonlariga asosan bu yil kvota ko'paydi. To'g'rimi? Aynan mana shu ilm tizimiga qaratilgan e'tibor, demak, natija berish kerak. Bu borada shu o'rinda aytmoqchimanki, mana ilm sohasiga yoshlarni keng jalb qilish kerak deyapmiz va prezidentimizni bu borada qo'ygan talaba yoshlarni ish bilan ta'minlash masalasida qo'ygan vazifalari juda ham ilm fan sohasiga qo'l keldi deb ayta olaman. O'zi shundoq ham innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan qo'yilgan talablarga ko'ra har bitta ilmiy tadqiqot loyihasida yosh tadqiqotchi izlanuvchilar, magistrlar, doktorantlar bo'lishi shart edi. Prezidentimiz tomonidan qo'yilgan topshiriqdan kelib chiqib va qolaversa yoshlarni yana ham ilmiy faoliyatga keng jalb qilish maqsadida hozirgi kunda o'sha loyiha rahbarlari bilan hamkorlikda ish olib borilyapti. Ya'ni ilmiy loyihalarga talaba yoshlarni jalb qilish, ya'ni ularni ma'lum mablag' evaziga, albatta juda katta bo'lmagan bo'lsa ham, bu yoshlar uchun albatta rag'bat bo'ladi va qolaversa shu loyiha doirasidagi ilmiy tadqiqotlarda, jarayonlarda bevosita ishtirok etadi va kelgusida o'zining ilmiy tadqiqot faoliyatiga zamin yaratishi mumkin. Va yana yuqorida aytildi, mana xorijiy hamkorlikni rivojlantirishimiz kerak.
Albatta, xorijiy hamkorlik qilmasdan turib, ilmda muvaffaqiyatga erishish juda ham qiyin bugungi kunda. Shu bois, mana bugungi kunda fundamental tadqiqotlar tanloviga yangi bir tartib joriy etilgan. Har bitta fundamental tadqiqotda albatta xorijiy ham rahbar ishtirok etishi shart. Ya'ni dunyoning nufuzli ilmiy tadqiqot markazlarida faoliyat ko'rsatadigan va Hirsch indeksi yuqori bo'lgan xorijiy ham rahbar taklif qilinishi shart. Bu ham albatta ham xorijiy ham rahbarga ham mahalliy rahbarga juda katta mas'uliyat yuklaydi. Ya'ni o'sha xorijdagi ilmiy yangiliklarni O'zbekiston ilm faniga joriy etishga ham xizmat qiladi deb o'ylaymiz. Adabiyot darg'alaridan biri Nazar Eshonqul aytganki, aynan mana shu mavzuni, umuman texnikani, mohiyatini bilmasdan turib, ana shuni boshqarish juda ham qiyin. Oddiy bir mashinani oladigan bo'lsak, mana shu mashinani albatta biz xarid qilamiz, tashqi tomondan qaraganda funksiyalarini bilamiz. Lekin uni ishlab chiqarish tomonidan biz aynan hali jamiyatimizda mustaqillikka erishilgan yo'q. Aynan ishlab chiqarish borasida. Demak, bugun mavzu doirasida faqatgina biz ana shu ilmiy izlanishlarni o'rganishda uni demak nazariy jihatdan, tashqi jihatdan o'rganish emas, albatta ana shu texnikani biz o'zimizniki qilishimiz kerak. O'zimiz ishlab chiqara oladigan darajaga yetishimiz kerak. Mana oradan shuncha yillar o'tdi. Nima uchun biz uni o'zimizniki qila olmayapmiz? To'siq nima bo'lyapti? Mana shu ham juda katta og'riqli masala. Bekorga avtomobillar narxi ko'tarilib ketmayapti. Balki o'zimizni olimlarimiz ishlab chiqarganda bunchalik bo'lmasmidi? 1996-yili Asakada avtozavod ochilganda ekskursiyaga borganmiz. Ehtiyot qismlardan boshlab, konverdi boshidan boshlab uni qanaqa yig'iladi, qanaqa qilib bo'yaydi, keyin qanaqa qilib tayyor mashina chiqib kelganicha butun batafsil tomosha ko'rganmizda. Haligi gazetaga kattakon maqola tayyorlash uchun har bir jarayonni bo'yicha chuqur o'rganishga harakat qilganman. Hujjatlarni olganman, so'raganman, intervyu boshqa. Keyin shunday tez orada mahalliylashtiriladi. Uni ishlab chiqarish, masalan, Quvasoydan laboy haligi nima oynalar ishlab chiqariladi, yana boshqa yoqdan yana boshqa bu yerda g'ildiragi, hammasini birin-ketin birin bosqichma-bosqich o'zimizda nima bo'ladi avtomobillar deganga men yana ham haligi bir nima bilan ko'taringki bir kayfiyatda uni mantiqan davom ettirdim-da, men aytdim, ha o'zimizda qancha texnika sohasida olimlarimiz bor, o'quv yurtlarimiz bor, konstruktor byurolarimiz bor, avtomobil yo'llar institutimiz bor, temiryo'l muhandislari, bular hammasi bir intellektual bu nimamiz, asosimiz, poydevorimiz. Salohiyatimiz bor. Ishlab chiqarish vositalarimiz bor. Demak, bu gapda tagida juda katta asosimiz ham bor dedim-da, keyin o'sha yillari respublika matbuotida juda ko'tarinki haligi bahslar qizib ketdi. Yangi o'zbek mashinasiga nima deb nom qo'yamiz? Tulpor deb nom qo'ysakmi-kan? Boychibor deb qo'ysakmi-kan? Alpomish deb qo'ysakmi-kan? Har xil ismlarni taklif qilishga tushib ketdi. Endi ayniqsa ijodkor ahli ancha hali fantaziyasi yaxshi bo'ladi, ixtiroslari nima bo'ladi? Keyin juda endi o'zimizdan chiqyapti-da bu qayda Asakadan. Shunday nima bo'ldi? Keyin bir payt mashinalar chiqishni boshladi, hech qanaqasiga bir Damas, Damas, Nexia, Nexia. Tiko, Tiko, brandni harfini o'zgartira olmaysan, chunki biz uni tug'dirib oladigan doya bo'lganimiz bilan ota-onasi uni koreys bo'l. Bizniki emas. Bizniki emas. Qachon o'zimiz ota-ona bo'lamiz? Aynan men mutaxassislarga murojaat qilmoqchiman. Ma'naviy haqqimiz yo'q ekan. Birovni endi men kutishni boshladim. Endi demak, olimlarimiz ishga kirishib, bittasi yaxshilab haligi dizaynni o'zgartirsa, bittasi bitta kichkinagina bir vintiga boshqa yangilik kiritsa, qarabsanki, bora-bora o'zimizni mashina ham chiqib qoladi, tulpor degan mashinamiz yoki boshqa. Mana qancha yil kutdik? 96-yildan beri kutyapmiz. Hech qanaqasiga bironta bir vintigiga o'zgartirish kirita olmadik. Shahnoza opa, mana shu texnikada yangilik qilsak bo'ladimi? Qani bu yerda o'sha innovatsiya nimalarimiz? Kim o'sha xorijga borib malaka oshirib kelgandir? O'sha haligi nimasini o'rganib, tajriba almashib kelgandir? Nega o'zimizga joriy qilinmadi bironta? Haligacha bironta yangi model tugur, bitta shu hali bir muruvatini ham o'zgartira olmadik. Texnika bo'yicha mutaxassislarimiz bormi studiyada? Har bir olim o'z fan sohasini yaxshi ko'rish kerak, sevish kerak. U pul uchun ishlash kerak emas. Mirzo Ulug'bekdek buyuk olimlarimiz bo'lgan albatta. Lekin o'sha paytni olib qarasangiz, u paytda
fan umumiy bo'lgan. Masalan, 3-ta 4-ta fan sohasi bo'lgan. Mana Shahnozaxon aytib o'tdilar, hozir chuqurlashib ketdi. Hozir yuzlab fan sohalari bor. Raqobat dunyoda juda katta. Mana Xitoyda o'zida 1.5 milliard aholi bor. Taxminan 70-80 million ilmiy xodim bor. Bizada qancha aholi? Bizada 35 million aholi. Proporsional ravishda olimlar soni ham kam. Shuning uchun eng yaxshi yo'li mana shu xalqaro hamkorlikni amalga oshirib, ko'plab ilmiy markazlarni hamkorlik qilish. Ayni paytda men yoshlarimizga murojaat qilmoqchiman. Yoshlar, mana magistrlarimiz bor. Magistraturada ham aynan bir yo'nalish bo'yicha, demak, dissertatsiya yoqlanadi, to'g'rimi? Aynan qaysi yo'nalishda ilmiy ishlar olib boryapsizlar va kelajakda ilmiy ish qilish bo'yicha bir rejalar bormi? Aytadigan bo'lsak, o'zim hozir tayanch doktoranturani yaqinda tamomlab, farmatsevtika fanlar bo'yicha falsafa doktor dissertatsiya himoyamni qildim. Aynan qaysi mavzuda? Mavzuni aniqroq ayting. Men ishimni magistrlik ishidan boshlagan bo'lsam, nanotexnologiya asosida kumush nanozarrachalarini sintez qilib oldik va shu asosda dori shakli texnologiyasini ishlab chiqib, hozir klinik sinovlarga berildi. Aynan shu ishni boshlayotganimda ko'plab aytishgan, aynan nanotexnologiya bizga endi kirib kelgan soha, bu bo'yicha kerakli asbob-uskunalar yo'q, laboratoriyalar yetarli emas degan savol bo'ldi. Keyin chetga borib qilish kerak bo'lgan narsa. Endi bitta narsani mana hozir ilm-fanni rivojlanishi boshqa nimalar aytilyapti. Endi hammada har xil sharoit bor-da. Misol uchun, bizada magistratura yoki tayanch doktoranturada o'qiyotganlar o'g'il bola ketishi mumkin, lekin ayollar ham bor, farzandlar, oilalilar. To есть bizada nima deydi, chetda borib kelib, qilib kelishga yoki ilm ishini qilishga hammada ham imkoniyat bo'lmasligi mumkin. Sizda sharoitlar bo'ldimi aynan laboratoriyada ishlash bo'yicha? Laboratoriyada ishlash bo'yicha chetga borish uchun ham sharoitlar bo'ldi, lekin endi farzandlarim yosh bo'lgani uchun O'zbekiston sharoitida bo'ldimi? Mana shu hozir shunga to'xtalmoqchiman. Aynan shunaqa nimalar bo'ldiki, bu mavzuni tanlagansan, lekin qiyin, buni qila olmaysan, lekin harakat qildik. O'zbekiston polimerlar instituti bilan hamkorlikda, ilg'or texnologiya markazi bilan hamkorlikda, biorganik kimyo instituti bilan hamkorlikda, o'simlik kimyo moddalar instituti bilan hamkorlikda, O'zbekiston kimyo farmatsevtik ilmiy tadqiqot instituti bilan birga hamkorlikda, mana farmatsevtikan o'zida bo'lib turib, mana shu ishni qilish uchun barcha ilmiy tadqiqot institutlari bilan hamkorlikda ish bajardik. Bundan tashqari zavodlar bilan ham ishlab, chunki bizda farmatsevtikada ishlab chiqarishga joriy etish kerak yoki ishingiz aynan klinik oldi tadqiqotlardan o'tib, dori texnologiyasini ishlab chiqib, vendrenya qilish kerak. Ilmiy yangiligi nima bo'ldi? Ilmiy yangilik bilan mana nanotexnologiya asosida kumush nanozarrachalarini sintez qilib olib, dorivor substansiya sifatida registratsiyadan o'tkazdik. Davlat ro'yxatidan o'tildi. Bunda aynan bu dorivor substansiya bizda chetda, misol uchun, kilosi 15 ming dollarga to'g'ri kelar ekan, bizada o'zimiz mahalliylashtirilganda 7 ming dollarga tushadi, teng miqdorda. Keyin mana shu nanotexnologiya asosida olingan substansiyamizni dori texnologiyasini ishlab chiqdik. Mana shu dori hozirda klinik sinovlarda o'tayapti. Bu demak, hali qo'llanilgan yo'q. To'g'rimi? Ommaviy ravishda ishlab chiqarishga joriy etish uchun substansiya davlat ro'yxatidan o'tkazildi. Endi mana shu asosda olingan dori preparatimizni dastlabki natijalarini aytish mumkin. Ekzemada, ekzemani butunlay davolashga javob keldi. Ya'ni yillab davomida ketmagan ekzema kasalligini. Keyin teridagi yosh o'smirlarda ko'plab uchraydigan ugrivoy siplar teridagi, bilasiz, teri toshmalari juda ham ko'p, 18 yoshdan boshlab yoshlarda, o'smir yoshda juda ham ko'p tarqalgan, keyin yuz holatlari juda ham chuqurlashgan. Mana shu katta muammoni yechimini, ya'ni uni umuman yo'q bo'lib ketgani, teri silliqlashib ketgan darajasidagi natijalarni oldik. Yoshlar akademiyasi a'zosiman. Mana shu ilmiy ishimdan tashqari alohida stomatitni davolovchi plastinkalar loyihasi bilan taqdim etdim Yoshlar akademiyasiga. Hozir Innovatsiya rivojlanish vazirligi bilan Yoshlar akademiyasi shunaqa sharoit berishdi. Men startap loyiham uchun 461 million so'm miqdorida moliyalashtirildim. Hozir ikkita preparatim davlat ro'yxatidan o'tkazilibdi, bat sifatida ishlab chiqarish joriy etish uchun hozir joylarni tayyorlab, uje sotuvga chiqamiz. Mana shu mablag' vazirlik tomonidan to'laqonli bularga beriladi. Demak, hech qanday bir foizlari yo'q. Aynan faqat ilm uchun ajratilgan bo'ladi. Mana shu, men o'zim misol oddiy xalq sifatida yoki doktorant sifatida aytishim mumkin. Endi o'zimni boshlayotgancha mana aytishim mumkin. Aynan mana shu mablag' ajratildi bizga. Hozir smetalar to'g'risida gaplar ketdi. U smetada ham misol uchun o'zimizni bizga qaysi oyda nima kerakligini belgilab beramiz. Misol uchun biznes planlar ishlab chiqildi. Avvalambor assalomu alaykum. Men aynan siz aytayotgan narsa bo'yicha emas, boshqa narsa bo'yicha innovatsion rivojlanish vazirligi mutaxassisiga savol bilan yuzlanmoqchiman. O'zim bir nechta tanlovlarda qatnashib keldim, ko'rdim.
u yerda bir qancha yoshlar, ko'plab yoshlar turli xil yo'nalishlarda biron-bir g'oyani olib chiqishadi. Ya'ni bu g'oya nima uchun kerak bo'ladi? O'sha yo'nalishning kamchiligini tuzatish uchun yoshlar g'oya qiladi. Lekin hozirda ko'radigan bo'lsak, yuqoridagi 3-talik, yuqoridagi 10-talik deyiladida va o'sha loyihalar ustida ishlanadi va o'sha loyihalarga pul ajratiladi. Qolgan loyihalarning taqdiri nima bo'ladi? Mana shu narsa o'ylantiradi. Innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan tanlovlar muntazam ravishda e'lon qilib boriladi. Mana hozirgi kunda ham Yoshlar akademiyasi tomonidan yosh tadqiqotchilarga, ya'ni talabalar uchun tanlov e'lon qilindi. 10 ming dollargacha, ya'ni 3 yoki 4 ta a'zosi bo'lgan jamoa o'zini g'oyasi bilan qatnashib 10 ming dollargacha bo'lgan mablag'ni o'zlashtirishi mumkin. Endi to'g'ri, bu tanlov o'z nomi bilan. Tanlovda g'olib bo'ladi, mag'lub bo'ladi. Va tanlov shartlariga ko'ra bu bir necha bosqichda ekspertizadan o'tkaziladi loyihalar, g'oyalar. Ya'ni yoshlar tomonidan taqdim etilgan har bir g'oya, har bir loyiha o'sha ilmiy salohiyatga ega bo'lgan nufuzli olimlar tomonidan, soha vakillari tomonidan, agar startup loyihalari bo'lsa, biznes vakillari tomonidan ekspertizadan o'tkaziladi va xulosaga ko'ra eng yaxshi deb topilgan, ishonchli deb topilgan va bajara olish imkoniyati yuqori bo'lgan loyihalar moliyalashtiriladi. Va bu agar yoshlarimiz agar bunday tanlovlarda g'olib bo'lmagan bo'lsa, bundan tushkunlikka tushish kerak emas va navbatdagi tanlovlarda o'z g'oyalarini takomillashtirgan holda ishtirok etishlari mumkin. Chunki ekspert xulosalarida va taqrizlarda mana shu aynan shu loyihaga loyiha nima uchun moliyalashtirilmasligi, qanday kamchiliklari borligi albatta bayon etiladi. Loyihasi moliyalashtirishga tavsiya etilmagan yosh bu borada vazirlikka, tegishli boshqarmaga murojaat qilib, kamchiliklarini bilib, navbatdagi tanlovlarda ularni bartaraf etgan holda yana tanlovlarda ishtirok etishi mumkin. Savolim bor, aynan intellektual mulk agentligidan kelgan ekanlar. Assalomu alaykum. Men o'zimni yangi ixtiro qilsam yoki nimadir ilmiy ish qilayotgan bo'lsam, birinchi nima qilaman? U haqida ilmiy maqola yoki tezis yozaman. To'g'ri? To uni patent darajasiga yozib chiqunishchi shu bosqichdan o'tadi. Endi bilmagan yoshlar shundan o'tadi. Ana endi intellektual mulk agentligiga mana patentga topshirsangiz, o'zingizning ishingiz o'zingizga plagiat bo'lib qaytib keladigan joylar ham mavjud bo'lsa kerak degan anaqa bor. Endi shunga qanaqa qaraysiz? Bu qanchalik daraja to'g'ri antiplagiat dasturida ishlaganingizda, misol uchun antiplagiatga tekshirganingizda dissertatsiyangizda bitta ko'rib chiqqan bo'lsangiz, agar har birta terminologiyaga ham plagiatga ko'rsatadi. Endi bu degani men terminlarni men o'zgartira olmayman. Qizimizning fikrlarini o'laroq to'g'ri. Tadqiqotchilarning juda ko'p nima deydi bizga murojaatlar bo'lgan ayni shu holat bo'yicha ham. Endi balki men o'ylaymanki, yana bilmadim. Meni taklifim bu, men antiplagiat dasturi qanaqadir darajada o'zgartirish kerak. Aynan terminlarga nisbatan yoki misol uchun oddiy ilmiy rahbar so'ziga ham plagiatga tushadi-da. Endi to'g'risidan olinglar. Yana bilmadim, balki boshqalar tekshirganda jim aniq qilishar. Balki sistemasini o'zgartirish kerak. Qanday javob bera olasiz? Aynan. Aha. Dedim, eslarim bilan bilib bir vaqtlarda javob olganlar adashmasam, o'zlar maqollar asosida. Jahon amaliyotida ilmiy patentlash amaliyotida ixtiroga yoki foydalanmaga bo'lganda yangilik degan mezon bor. Yangilik degan mezonni, ya'ni qilgan ishlarni o'sha jahon bo'yicha tekshirganda, jumladan O'zbekistonda tekshiriladi. Maqolami, jurnaldagi tezismi yoki bir televizorga chiqib gapirishlar yoki YouTube'da elementar YouTube chiqib gapirishlar ham ma'lumot sifatida qabul qilinadi. Endi e'lon qilib qo'ydilar, mana shunaqa zo'r ish qilyapman, falon-falon kasallarni davolaydi deb e'lon qilinadi. Ularga 6 oy muddat beriladi. Hech kim bunga e'tiroz bildirayotgani topshirmang deb. 6 oy muddat ichida hujjat tayyorlasizlar, talabnoma topshirsizlar, bo'ldi, hech qanaqa e'tiroz yo'q. 6 oydan o'tib ketsa, o'zlarini ishlari o'zlariga qarshi qo'yiladi, chunki yengillik yo'qoladi. Bu O'zbekiston o'zidan o'zi o'ylab topmagan, bu jahon amaliyotidan kelib chiqqan jarayon. U Rossiyaga borsa, xuddi shu, Germaniyaga borsa, Amerikaga borsa, xuddi shu narsa. O'z ishingizni o'zingiz qarshida qo'yadi, rad qo'yadi. Demak, aktual vaqtida dolzarbligida aynan ilmiy ishlarimiz, yutuqlarimiz ko'zi ko'rinmayapti. Mana hozir bu qizimiz aytdilar, kumush nanozarrani ishlayamiz deb. Kumush nanozarri olganingizdan keyin sintez qilgan, har qanday nanozarra sintez qilgandan keyin uni nanozarra ekanligini tasdiqlash uchun kamida 4-5 ta mustaqil tadqiqot, eksperiment o'tkazish kerak. Agar siz 4 ta bosqich, 4 ta mustaqil asbob uskunada o'sha nanozarrani tasdiqlab bermasangiz, sizning ilmiy ishingiz e'tirof etilmaydi jahon miqyosida.
Endi mana O'zbekistonda misol uchun men UEF bilan ishlashim mumkin. Kalloid eritmani holatini tekshirish mumkinda nanozarra sintez bo'libdi deb. Men 3ta pribor yetishmasa, men uni ayta olmayman, publikatsiya qila olmayman. Endi CVT'da rengin struktur analiz priboru bor. Genetika institutida men Qibrayda sintez qilamanda, mashinaga o'tirib CVT'ga boraman, u beruniga. U yerda tekshiraman. Keyin yana sharti bor. Kalloid eritmani 1 soatdan keyin 6 soatdan keyin 1 kundan holati. Yana genetikada men bu yoqqa borib, mana biz 2-chi pribor, biz 3-chi, 4-chi pribor haqida gapirganimiz yo'q. O'shaning uchun men shunga nima qildim-da? Endi ikkinchi nanozarra sintez qilgandan keyin u o'sishga moyil, o'sib yediklashib boradi. Vaqt o'tgan sari. Siz nanozarrani men sintez qildim deb UEF'da ko'rib, bo'ldi deb u yoqqa ishlab chiqarib qo'ysangiz u bu odatda 1 nanometrdan 100 nanometr orasigacha bo'lgan zarrani nanozarra deymiz. Sotuvga chiqarganingizda o'sib 200 nanometr bo'lsa, u ham bo'lmaydi. O'shaning uchun nima uchun biz ovozimiz chiqmayapti? Mana o'sha bizda masalan birinchi priborimiz bor, 2, 3, 4-tinchisi yo'q. Mana shu masala. O'shaning uchun bu yo'lni to'g'ri tushunish kerak. Hozir mana innovatsiya vazirligi ham shu yo'lga ketyapti. Shuni qilamiz deb mana o'sha sayyor uchrashuvda ham hech bo'lmasa bitta institutni to'liq jihozlab olaylik degan gap bu. Ibn Sino, Beruniy, Ulug'bek chiqmayapti dedi. Ularga tenglash, masalan, uchun menimcha to'g'ri emas-da bu. Yo, masalan, bizda nima uchun to'g'ri emas? Biz ancha bordi. Ajdodlarning avlodimiz, to'g'rimi? Ular yashagan davrdagi muhit bilan hozirgi muhit biz uchun juda katta imkoniyatga ega. Men chet elda o'qiganman, ishlaganman-da. Ular masalan, men Isroilda Ben Gurion universitetida o'qiganman-da. Birortasi yahudiy olimlar nima qilmaydi? Kim men shu shunaqa deb aytsam aytadiki, ha bo'pti dedi, u ketdi ul, endi biz yangilik qilishimiz kerak deydi. Yoki men Darvinizm, Darvin bilgan ma'lumotni hozirgilar 8-sinfda bilan, 9-sinfni biologiyasini, umumiy biologiyani bilgan bola Darvindan kuchli. Baxtiyor aka, hech o'zingizga savol berganmisiz? Men nimaga shu ajdodlarga o'xshamayapman? Men biologiya bo'lishim kerak degan savol bermaganmisiz? Olim odamda bunaqa savol bo'lmaydi. Chunki biz oldingini inkor qilib keyin olim bo'lishimiz kerak. Havola, ssilka, citation degan narsa shundan kelib chiqadi. Bu misol u odam nima jarayonni boshi. Biz davom ettirishimiz kerak. Juda yaxshi mavzu doirasida aynan bugungi ilmiy kashfiyotlar uchun to'siq bo'layotgan omillar nimalardan iborat va nima qilishimiz kerak bugun aynan shu masalalar xususida fikrlashdik, suhbatlashdik. Aynan mavzu doirasida aniq takliflar bormi? Nima qilishimiz kerak va qancha yillikni biz o'zimizni oldimizga qo'yishimiz mumkin? 5 yillik, 10 yillik ana shu yil oralig'ida aynan O'zbekiston mamlakatidan yetuk burani shu ajdodlarga munosib avlodlar chiqa oladimi? Bu narsa birinchi o'rinda vaqt masalasida. Olim yoki kashfiyot bir yilda yoki bir 4-5 yilda foyda bo'lib qolmaydi. Mana men shu ilmim ichida 20 yildan beri ishlayman. Shu birinchi o'rinda mana ustozimiz gapirib o'tdilar mablag' masalasida. Hamma narsa birinchi o'rinda mablag' bilan bog'liq. Mana shu oxirgi 4-5 yilda tan olishimiz kerak. Innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan ajratilayotgan loyihalar soni ham keskin oshdi va ulardagi mablag' soni ham oshdi. Lekin mana buni natijasida haqiqatdan ilm tadqiqot institutlarida ilm jonlandi. Lekin raqobat masalasi. Mana biz mahalliy olimlarimiz, xorijiy olimlarimiz raqobat masalasida qanaqa bo'ladi bu masala? Mana shu masalada katta muammo bor. Mana endi qarang, boya hamkasbimiz ta'kidlab o'tdilar, bizda byudjetimizning 0.2% bor yo'g'i ajratilyapti hozir tadqiqotlarga. Xorijda rivojlangan davlatlar hammasi 2% yuqori, 2-3 4%gacha ajratiladi. Mana bu masala. Demak, xorijiy olim qo'lida 10 ta qurol bilan tadqiqot o'tkazsa, biz bitta tadqiqot, bitta qurol bilan o'tkazsak, hech qachon biz ularga yeta olmaymiz. Yana bitta oddiy misol. Xorijiy davlatlarda aksariyat o'shaligi olimga kerak bo'lgan haligi tadqiqot uskunalari, reaktorlar ularda mahalliy hamma ishlab chiqariladi. Biz 100% bu masalada qaramiz. Biz masalan 100 ming dollar Yevropada ajratilayotgan ilmiy loyihada 10 ta namunada analiz tahlil o'tkazsa, biz bor yo'g'i o'sha 100 ming dollarga bitta analiz tahlil o'tkaza olamiz. Demak, biz 10 ta namunani tahlil qilganimizcha, Yevropalik hamkasimiz 100 ta namunani
tahlil qilyapti. Demak, yana siz moddiyatga qaytyapsiz, moddiy to'siqlar haqida gapiryapsiz. Demak, yana bir narsa masala yotadi. Aynan tadqiqotchilar, doktorantlar, umumiy ilmiy izlanuvchilar uchun ham o'zini ustidan ishlash kerak, baribir nima bo'lgan taqdirda ham, chunki harakat qilish kerak. Masalan, Yevropa tajribasiga nazar tashlaydigan bo'lsak, aynan shu xorijda tajriba o'tib kelgan mutaxassislar aytadiki, aynan shu tashkilotda ishlasak, albatta biror yangilik qilishimiz kerak. O'zimizga maqsad qo'yiladi va tashkilot rahbari tomonidan ham bizga talab qo'yiladi, aynan bir yangilik qilish borasida. Bizda esa bir mavzuni olamiz va uzoq davr mobaynida ana shu mavzuni o'rganishga harakat qilamiz va vaqtni yo'qotamiz, albatta mablag'larga taqaymiz. Nima bo'lgan taqdirda ham avvalo inson o'ziga savol berish kerak, o'zini taftish qilish kerak va aynan shu masalaning mohiyatini o'zidan qidirish kerak deb o'ylaymiz. Albatta bu mavzu nuqtai nazaridan barchangizda fikrlar ko'p, mulohazalar ko'p. Aynan bir ko'rsatuv doirasida buni muhokama qilish imkoniga ega emasmiz, lekin biz mamnuniyat bilan ayta olamiz. Har bir muammoning, har bir masalaning negizi bu ilm. Ilmni bilgan odam, ilmni egallagan inson har qanday muammoni yecha oladi va ana shu muammolarni kaliti ham ilm ma'rifatga borib taqaladi. Demak, biz keyingi dasturlarimizda aynan Shahnoza opa, Ikrom aka aynan bir katta natijalar, aniq olimlarning ishlari. Mana bunday ishlar qilindi va bu ishlarni biz xorijga olib chiqdik va katta ko'rgazmalar olib bordik deya faxr ila mana shu minbarga olib chiqishimiz kerak. Ana shuni maqsad qilishimiz kerak, to'g'rimi? 2021-yilda yakunlangan 111 ta loyihaning natijalariga bag'ishlangan katta ko'rgazma bo'lib o'tdi. Undan keyin tijoratlashtirishga tayyor ishlarni bahorgi ko'rgazmasi bo'lib o'tdi. Bu ko'rgazmalar muntazam ravishda davom etyapti. Vazirlikni ko'rgazmalar zaliga istalgan paytda borsangiz, bizdagi olimlarni qilgan ishlari, yangiliklari hamisha ko'rgazmalarda ular natijalar turibdi. Rahmat fikrlar uchun. Biz sohani o'rganishda davom etamiz. Yutuqlar o'zimizniki har doimgidek. Kamchiliklarni o'rganishda davom etamiz va mavzu nuqtai nazaridan mana shu minbarda bildirilgan har bir fikr bu mutaxassislarimizning shaxsiy qarashlari. Albatta, bizni kadr ortida kuzatgan muxlislarimiz o'zingizni, fikrlaringizni, mulohazalaringizni bildirishga haqlisiz va sizni qiziqtirgan jamiki savollarga biz javob berishga tayyormiz va bugungi ekspertlar, mutaxassislar uchun tashrif uchun minnatdorlik bildiramiz. Keyingi dasturlarda ko'rishguncha omon bo'ling deymiz. Barchaga rahmat.